Xola hozir yonida. Kecha o'g'lim bilan ozgina qilsam, unaqa qilib ikkalam bir-birimizni to'g'rilasa, nima dedi, Ozoda ustozim dedi, biladi dedi, hammasini. Men bilmayman lekin nimasini? Men bilmayman dedi, o'rgatib, shundan so'rasangiz biladi dedi, zo'r biladi. Ayting, keyingi gapingiz. Men egizak ukam bor meni. Egizak. 2. Egizak. Ukam bolalarim. Bolalarim. Ukam qanaqa? U singlim. Yo'q. Ukam bor. Noldan boshlaymiz. Yo'q, takrorlayapmiz, bo'ladi. Takror qilib ketaveramiz. Qachon?